Barcha-barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Gelikonter va sizlar Gelikonter kanalidasizlar. Bo'ldi. Bugun biz sizlar bilan Minecraft kreativda yutamiz. Faqat bitta shart bor. Biz umuman mana bu tomonlarda ochmasligimiz kerak. Faqat mana shunaqa. Oh yeah. Aytgancha oldimda Asadbek xo'p, Zeus. Ya Zeus o'tiribdi. Voy. Xo'p, buni oldik, endi qishloq qidiramiz. Mana bunaqa narsa bor, burchakda mana. Maytda turibdi-yu. Ashuni bunday, ashuni bosasizlarda bitta blok olsanglar, keyin blok qo'llanglar foyda bo'lib qoladi. Bolalar, xullas qaranglar. Bu narsani sizlarga ishlashini o'rgataman. Mana bu mana burchakdagi tugmani bosasizlar. Keyin mana bosasizlar, daraxt ustiga bossalaring paydo bo'lib qoladi. Masalan. Endi bilib olinglar. Sizlar bilmaysan yuribsizlar ekan. Buni ko'pchilik bilmaydi. Da. Mana shu narsam mana Gelikonter deganlari bilmas ekan. Bilaman, paydo qilishni bilardim. Nimaga kerakligini bilmas ekanman-da. Xullas, bu birinchi qism bo'lishi ehtimoli katta. Chunki 22-yanvar kuni ano Herbar Arbek, Gelikonter, Zeus, men keyin setlashib o'ynaymiz biz. Bolalar. Ha, One Block zonaga kiradi. O'tgancha suvni nusxalab bo'lmaykan-da, shunisi yomon bo'ldi. Suvni qanday olamiz? Qishloqda bizga tosh kerak, tosh. Tosh, yerni ko'ylash kerak unda. Mana tosh. Bo'ldi. Endi buni qanaqa maydalaymiz? Maydalangan tosh kerak bizga. Qishloqqa borib, qishloqdagidan olamiz. Da, bu kerak emas demak. Qishloqni qayerdan topdik? Qishloq topilganda videoni yoqaman. Bo'ldi. Xayr. Hech qanaqa xayr emas. Bola, yarim soatlik qidiruvlardan keyin va nihoyat qishloq ham chiqdi. Xo'p, mana mo'jizani oldik. Endi tosh olamiz, bolalar. Mana tosh, tosh. Keyin o'ynagan olish kerak, o'ynay. Keyin oxirida uy quramizmi? Ye. Ye. Yo. Ha. Ko'paytirib bo'lmaydi shuni. Yomonda shu, yomonda. Lekin sandiqqa solib turishimiz kerak-da. Qaranglar, hozir sandiqqa solaman. Sandiq olishga yo'q edi. Ha, endi bildim. Bunaqamidi hali? Yo'q bo'lib qoladimi yangi versiyalarda? Nima? Ano daraxt qilsa, ano qilsa. Yo'q, uni yo'q bo'ladi. Men bilmayman. Men damlama tayyorlashni bilaman, bolalar. Shuni bilib qo'yinglar men. Kommentimga yozmanglar, bot ekansan. Ana. Vertuk. Endi nima yasaymiz? Yonazringiz. Hokir ketardik. Eshik olish kerak, eshik. Xo'p, nima kerak? Ana sandiq. Yana bitta taxta kerak. Haliginaqa. Sam tuchni olibmiz u. To'g'ri, men shunaqa geniyman-da, geniy. 2016 men bu bola esa 2014. 2 yosh farq. Nima shunaqa qilishdi, jinim suymaydi-da. Ko'p-ko'p bunday bo'lsa bo'lmaydi ekan. Somon olish kerak. Ovqat nimaga kerak bizga? Mishiq olish kerak, ko'tarib olamiz. Yangi versiyalarda bunday bo'lmaydi deb o'ylagandim. Hop, qara, endi bizga nima kerak, hop? Hop. Lekin paxta kerak, temirni qayerdan olamiz? Temir kerak bizga, temir. Ko'proq tosh olish kerak. Sandiq qani? Mana nimaga kerak edi o'zi sandiq? Ana tosh solib qo'yishga kerak. Pechka yasamoqchi edik. Pechka nimaga kerak? Temirni eritishga kerak. Ko'mir ham kerak bo'lar ekan. Taq-taq etgan ovoz bu. I. O suriyor. Kirib ko'rish kerak. Yo'q. Hali gaplashyapti. Kalam ishlayapti. Nechta kerak edi? 8 ta. Nechta? 10 ta kerak. 8 ta. Qo'shamiz. Ye, ko'mir ham kerak. Taxta isitamiz, o. I. Hop. Yaxshi, yaxshi. Bu golemni o'ldirish kerak, ketdimi? Yaxshi kallam ishlab qoldi. Nima bor sizga ichida? Mana mana shu musur golemni o'ldiramiz. Bu Tosh narsa yasash videoni kerak. yoqaman. Aa, men miyam ishladi. Tosh narsa yasaymiz hozir. Men aytdim-ku, men aytdim. Sen Ye, bolacha bo'lmaydi-yu. Ya, achinchi. I, ha, pechka. Keyin Toshdan qilich. Qilamiz-da, bunday qilamiz-da, bunday qilamiz-da. Kerak emas-ku, Qo'yamiz. taxta, xolos tosh. Keyin bunday qilib yana solib qo'yamiz. Ikkita kerakmi? Ikkitaga ekan ishla. Men kallam ishlab qoldi, bolalar, men. Video ana o'chirib qo'ydi-yu, o'shanda men kallam ishlab qoldi. Hamma narsani craftini qilish jonga tegdi. Xo'p, 4 ta cho'p. Mod qo'yish kerak o'shaning uchun, mod. Buni deyman, men seni unaqa g'irromchi emasman. Keyin ana narsalar metay narsachalaring yo'q o'la. Keyin o'zing yechishing. Chet qo'yarman, yorug' tushiradigan qilib. Yo, ay, qoni bo'lsin. Mana kalta tesa qilicham tayyor. Hech bo'la qolib ketmayaptimi? Qani anu sassiz Yotoq, bo'lim. yotoq skachat qilib olamiz. Voy, ye, ye. Uxlab yuboring endi menga yotoq. Yotoq skachat qilib olamiz. Biz bu videoda olmos topishimiz kerak bo'ladi. Yo'q, Nima maqsadimda? Ender Dragon'ni o'ldirish. Ay, endi dilay, endi bitta chertib o'ldirib qo'yamiz. Hech nima emas ular. Va nihoyat uxladi. Video o'z vaqtimiz chegaralangan 15 minutdan oshira olmaymiz. Chunki biz tek ochmaganmiz. Ah, Men ham tek ochmaganman. O'shanga 3-2 soatlik video qo'ymayman. Shuni o'ylab turdim. Ana nechta keling? O, 3 ta temir kirka. Uchta. Temir kirka. Temir kirkaga balo bormi? I rost, rost. Qilich yasash kerak. Qilich kerak bo'ladi. Qilich, qilich. O'zi temir nimaga kerak edi shu? Qilich kerak-da. Temir paxirga kerak. Nimasi kerak uni? Obsidiandan portal qurishga kerak. Rosti. Yana bitta temir kerak edi, jajgalkaga. Jejgolku, jejgolka. Konni topamiz endi. Taxta olish kerak. I? I bu suv nima? Yangi versiyaga yaqin. I yangi versiya. Menga quyib ko'rchi. Suv olmayapti. Bola, bizni shuninglar. Bu siz YouTube bo'lmaydi. O'zlaring ham tushunasizlar. Odamni bolasizlar deb pashu. Shu. Ko'rdingmi yangicha, ko'rdinglarmi yangicha so'z topibdi. Pashoy. Pashu dedim. Pashoy dedi. Bo'ldi, haligi lava. Mana mana lavacha, musurcha, tapakcha. Obchijonni endi qilamiz. Bo'ldi, bittasidan endi qurib yuboramiz. Mana shu videoga obuna bo'lmaganlar va like bosmaganlarni basharasiga o'zimcha o'zim to'g'ri otib Ey, kesama hacker. Xo'p, bizga yana bitta temir kerak. Temir qayerdan topamiz? Xervardi ham kanali bor, faqat shu telefonda. Temir qayerdan topamiz biz endi temir? Temur. Temur bobom nima Amir Temur bobom davrlariga borib kelish kerakmi endi? Men Temur degan o'rtog'im bor. Videoni ko'rib qolsa sendan ketasan. Temir chiqquncha kovlash meni niyatim. Kon topish kerak mana shunday qilib. Kalla zo'rda. Eski versiyalarda ko'p chiqadi, mana shunaqa qilib qo'yilsa temir. Kon chiqib qolishi kerak bizga. Kon kerak chunki. Mana yo. Temir! Ko'p skachat qilib ol. Kerak. Mana shu yerda o'zi eritaman. Faqat shu- Eritamiz. Taxta bilan eritamiz. Chaqir, chaqir qol. Xo'p. Xo'p, mana yerda bitta blok qo'yamiz. Voh. Endi buni mekka qo'yamizda temir yoqamiz. Endi temirlar Skachat skachat qilamiz, qilamiz. yana ichiga tiqamiz. Yana skachat qilamiz, ichiga tiqamiz. Shunday zo'r. Aytgancha yonilg'ini ham ichgacha tiqib turish kerak. Bolalar men xekerni ukasi bo'laman demayman. Men xeker, men xekerdan o'rganganman bu gaplarni. Men ko'pincha qitmirliklar qilib turaman. Chunki mendan qasosim bor. Endi jojgalka yetadi. Flint qayerdan olamiz? Nimani? Flint. Topamiz, daryolar yonida bo'ladi. O'zbekcha gapir, shag'aldi. Shag'aldi rosti. Xo'p, bu Qilich- tayyor bo'lgandan keyin Qilich tepaga ham tushib yasaymiz. chiqamiz. Qilich ham yasaymiz. Yo'lda ko'mir chiqishi kerak. Ko'mir chiqmasa o'zimni bir bola qilib qo'yaman. Hech pechkani taqmang, endi sog'. Xo'p. Bolalar hozir bizni chaqirib qolishdi o'shanga videoni o'chirdik. Xo'p. Qani, qani, qani ko'mir kerak bizga ko'mir. O'zi Minecraftda eng ko'p chiqadigan narsa bu ko'mir bo'lishi kerak, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Tog'lar. Mana bunaqa joylarda anaqa grenni bo'ladi. Grenli? Grenni anaqa narsa. Mana, mana nima dedim? Ko'llar yonida bo'ladi dedimmi? Xo'p. Bizga bu narsa Kerak. bo'ldi yetadi. Bir dona. Endi sindirib buzib, sindirib, sindirib, buzib, buzib qilamiz bola. Ey, bunaqa bo'lmaydi bunda. Ko'mir kerak, ko'mir aytyapman-ku. Ko'mir bilan fakkel yasaymizda yerga qo'yib qo'yib, ustini narsa mana shu grevnilarni og'ridiramiz. Ayki, yuzdan baland. 1% desang ham to'g'ri o'ylayman. Bolachalar. Xo'p. Ko'mir kerak. Ko'mirni qayerdan olamiz? Menga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Asadbek PM desanglar chiqadi. Chunki men birinchi nikim Asadbek PM bo'lgan. Zeus hozirgi nik. Nega desanglar, nega o'zgartirdi desanglar, endi men Zeusni вообще o'zgartirdim. Mis! Mis chiqdi. Ko'mir chiqdi. Bolalar menga obuna bo'lib qo'yinglar. Nega desanglar, maqsadim 100 ta bo'lish. Yaqinda 100 ta bo'ladi bu bacham. U 87 Biz bo'lsa hali ham 7 tamiz. Endi 50 ta bo'ladi yaqinda. Shuning uchun 2-3 oydan keyin. U kon ko'mir bo'ladi. Yer redstone. Yer redstone. Ey bolacha nima qilyapsiz? Eskicha ruda bo'lib qoladi. Ha? Eskicha yo'q hali. Yo'q shunaqami? Sigib. Ha, yo'l yoritgan olib yuramizmi? Ha. Mana shu kerak bo'ladi. Qarang. Yo'l qorong'u bo'lsa zo'r layfhak. Mana ustiga bitta bosasizlar mana. Mana. Yotog'i qilayotgan kanni ichida. Yotoq. Bu yotoq emas, bu yotoq. O'zbekcha gapir. O'zbekmisan sen, rusmisan? Xervar bor-ku. Kecha Van Blog o'ynayapti-da bular. Hozir bu gelikonter deganlar Xervarga yeb qo'yishibdi. Yebsan. Xo'p, bugungi video shulardan iborat edi. Ikkinchi qism chiqishini xohlasang, like bosa qo'la bo'l. Bu video kamida 2 ta like yig'sin.